Diplomatiya bu shunchaki yaxshi gapirish emas, bu tushunish, tinglash va umumiy til topishdir. Assalomu alaykum. O'zbekiston diplomatiyasiga oid xabarlar bilan ko'rsatuvimiz efirda. Tashqi ishlar vazirligi shuningdek xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimizning mazkur haftadagi faoliyati bilan tanishtirishda davom etamiz. Baku shahrida bo'lib o'tayotgan COP29 sammiti doirasida O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov 12 noyabr kuni Buyuk Britaniya Tashqi ishlar vaziri David Lammy bilan uchrashdi. Suhbat chog'ida mamlakatlarimiz o'rtasidagi ikki tomonlama muloqotni yanada rivojlantirish va amaliy hamkorlikni kengaytirishga doir asosiy masalalar muhokama qilindi. 15 noyabr kuni vazir Turkmaniston tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Ahmet Gurbanov bilan uchrashuv o'tkazdi. Tomonlar ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikni kengaytirish va mintaqaviy aloqalarni mustahkamlash masalalari hamda bo'lajak tadbirlar jadvalini muhokama qildilar. 4 noyabr kuni O'zbekiston tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Bahromjon Aloyev Kuvayt shahrida bo'lib o'tgan terrorizmga qarshi kurashda xalqaro hamkorlik va chegaralarni mustahkamlash mexanizmlariga bag'ishlangan yuqori darajadagi xalqaro anjumanda ishtirok etdi. Anjuman doirasida shuningdek O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi o'rinbosari, terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi rahbari Vladimir Voronkov, Saudiya Arabistoni tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Valid Al-Xureyji hamda Ko'rfaz Arab davlatlari hamkorlik kengashi bosh kotibi Josim Al-Budaviylar bilan uchrashuvlar o'tkazildi. Mazkur muzokaralar chog'ida O'zbekiston yetakchisi rahbarligida mamlakatimizda terrorizm, ekstremizm va radikalizmga qarshi kurash bo'yicha olib borilayotgan sa'y-harakatlar, shu jumladan yaratilgan qonunchilik yuqori baholandi. 15 noyabr kuni O'zbekiston Tashqi ishlar vazirining birinchi o'rinbosari Bahromjon Aloyev Pokiston Islom Respublikasi va Qatar davlatining mamlakatimizdagi elchisi Ahmad Faruk va Hasan Hamza Hoshim bilan alohida uchrashuvlar o'tkazdi. Muloqot chog'ida O'zbekiston bilan ushbu davlatlar o'rtasidagi o'zaro hamkorlikning dolzarb masalalari yuzasidan atroflicha fikr almashildi. Iqtisodiy diplomatiyani faol rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi. 13-15 noyabr kunlari O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Muzaffar Madrahimov boshchiligidagi O'zbekiston delegatsiyasi strategik sheriklik muloqotining 4-chi raundida ishtirok etish uchun Vashingtonga tashrif buyurdi. Tashrif doirasida davlat kotibi o'rinbosari Jon Bass, senatorlar Stiv Daynes, Gari Peters va kongressmen Vicente Gonsales bilan alohida uchrashuvlar o'tkazildi. Shuningdek, AQShning yetakchi kompaniyalari ishtirokida davra suhbati tashkil etildi. 13 noyabr kuni O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashev, AQSh Tinchlik instituti vakillari Barmak Pajvak va Matthew Parks bilan uchrashuv o'tkazdi. Tomonlar afg'on masalalari bo'yicha maslahatlashuvlarni davom ettirishdan o'zaro manfaatdor ekanliklarini bildirdilar. 12 noyabr kuni videokonferensiya aloqa formatida ikki davlat tashqi ishlar vazirliklarining tegishli boshqarmalari rahbarlari ishtirokida 1-chi O'zbekiston-Daniya siyosiy maslahatlashuvlari bo'lib o'tdi. Unda O'zbekiston-Daniya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Turli darajadagi tashriflar almashinuvini birgalikda rivojlantirish, shuningdek siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi raundini 2025 yilda Toshkent shahrida o'tkazish bo'yicha kelishuvga erishildi. 14 noyabr kuni ikki davlat tashqi ishlar vazirligining tegishli boshqarmalari rahbarlari ishtirokida O'zbekiston-Shveysariya siyosiy maslahatlashuvlarining 7-chi raundi onlayn tarzda bo'lib o'tdi. Unda ikki davlat o'rtasidagi turli sohalarda ko'p qirrali munosabatlarning holati va yanada rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. Tomonlar o'zaro munosabatlarning shartnomaviy huquqiy bazasini kengaytirish, shuningdek siyosiy maslahatlashuvlarning navbatdagi raundini 2025 yilda Bern shahrida o'tkazish kelishib oldilar. Dasturimizni xorijdagi diplomatik vakolatxonalarimiz faoliyatiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. O'zbekistonning Yevropa Ittifoqidagi missiyasi rahbari elchi G'ayrat Fozilov Yevropa Kengashi prezidenti Sharl Mishelga o'zining ishonch yorliqlarini topshirdi.
Mamlakatimizning Hindistondagi elchixonasi tomonidan Dehli shahrida O'zbekiston Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi yakunlariga bag'ishlangan davra suhbati bo'lib o'tdi. Hindiston Markaziy Osiyo jamg'armasi va Meri institutlari guruhi hamkorligida uyushtirilgan tadbirda ilmiy akademik doiralar, tadqiqot markazlari, ommaviy axborot vositalari vakillari, taniqli hind diplomatlari ishtirok etishdi. Mamlakatimizning Rossiyadagi elchixonasida ushbu davlatning yirik ishbilarmonlari hamjamiyati hamda top menejerlarni birlashtirgan birinchilar klubi a'zolari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Unda yurtimizning investitsiyaviy va sayyohlik salohiyati, O'zbekiston hududlarining sarmoyaviy jozibadorligiga oid taqdimotlar o'tkazildi. O'zbekistonning Kiyevdagi elchixonasida Turkiya-Ukraina tadbirkorlari uyushmasi a'zolari bo'lgan turk ishbilarmon doiralari vakillari ishtirokida davra suhbati tashkil etildi. O'zbekistonning Janubiy Koreyadagi elchixonasi tomonidan Kukmin universitetida UNESCO bosh konferensiyasi 43-chi sessiyasining Samarqand shahrida o'tkazilishiga doir targ'ibot tadbirlari bo'lib o'tdi. Germaniya poytaxtida o'tkazilgan Bazar Berlin xalqaro ko'rgazmasida O'zbekiston hunarmand ustalari o'z mahsulotlari bilan qatnashdi. Yurtimiz vakillarining ushbu ko'rgazmadagi ishtiroki O'zbekiston elchixonasi hamda boshqa qator tashkilotlar tomonidan ishlab chiqilgandi. Mamlakatimizning Slovakiyadagi elchixonasi tomonidan ushbu davlatning Turchianskiy Teplitsa shahrida O'zbekistonning investitsiyaviy salohiyatiga bag'ishlangan taqdimot tadbiri o'tkazildi. Tadbir yakunida bank moliya, avtomobil yo'llari qurilishi, aviatsiya, poligrafiya va sog'liqni saqlash sohalarida qo'shma loyihalarni amalga oshirish bo'yicha aniq kelishuvlarga erishildi. Budapest shahrida O'zbekiston madaniyati kechasi bo'lib o'tdi. Tadbir O'zbekiston elchixonasi ko'magida tashkil etilib, unda Vengriya hukumati a'zolari, tadbirkorlar, ekspert va ijtimoiy siyosiy doiralar vakillari qatnashdi. Islomobod shahrida Lokmela 2024 xalqaro madaniyat va turizm festivali bo'lib o'tdi. Ushbu nufuzli tadbirda mamlakatimizning Pokistondagi elchixonasi tomonidan O'zbekiston pavilyoni tashkil etildi. O'zbek tashabbuslari uyushmasi tomonidan mamlakatimiz elchixonasi bilan birgalikda Daniyada o'zbek madaniy merosiga bag'ishlangan qo'lda to'qish san'ati Abrbandi nomli ko'rgazma tashkil etildi. O'zbekistonning Guanjodagi bosh konsulxonasi tashabbusi bilan Buxoroda biznes qiling mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Germaniyada o'zbek tilini o'rganamiz shiori ostida tashkil etilgan Baxtiyor oila loyihasining 1 yilligi nishonlandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz, Baxtiyor oila loyihasi O'zbekistonning Frankfurt Main shahridagi bosh konsulxonasi ko'magida 2022 yilda tashkil etilgan. O'zbekiston bosh konsulxonasi xodimlari Sankt-Peterburg shahridagi Akme rekruting kompaniyalari guruhi rahbariyati bilan uchrashuv o'tkazdi. Suhbat chog'ida O'zbekiston fuqarolarini qonuniy ish bilan ta'minlashning dolzarb masalalari muhokama qilindi. O'zbekiston bosh konsulxonasi diplomatlari Rossiyaning Tyumen viloyati Savdo-sanoat palatasi tomonidan tashkil etilgan shaharsozlik forumida qatnashdi. Forum doirasida diplomatlarimiz Tyumen viloyati Savdo-sanoat palatasi prezidenti Olga Yezikeyeva bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda migratsiya sohasida va O'zbekiston hududlari bilan hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari xususida fikr almashildi. O'zbekistonning Novosibirskdagi bosh konsulxonasida Rossiyaning ushbu viloyatida iqtisodiyot, savdo va sog'liqni saqlash sohalarida mehnat qilayotgan vatandoshlar ishtirokida davra suhbati uyushtirildi. Uchrashuvda vatandan uzoqda og'ir ahvolga tushib qolgan fuqarolarni qo'llab-quvvatlash hamda huquqiy va tibbiy yordamga muhtoj hamyurtlarimiz bandligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligining Dunyo axborot agentligi direktori Omonulla Fayziyev Braziliyaning San-Paulu shahrida bo'lib o'tgan Global Janub ommaviy axborot vositalari va tahlil markazlari forumida ishtirok etdi. 11-12 noyabr kunlari o'tkazilgan ushbu forumda dunyoning 70 ta davlatidan 170 ta ommaviy axborot vositalarining 350 nafar eksperti va jurnalistlari qatnashdi. Global Janub media forumi doirasida Dunyo axborot agentligi direktori Omonulla Fayziyev Xitoyning Xinhua axborot agentligi prezidenti Fu Hua hamda Rossiyaning TASS axborot agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Mikhail Gusman bilan uchrashuv o'tkazdi. Alohida o'tkazilgan muzokaralar davomida tomonlar hamkorlik bo'yicha memorandum imzolash to'g'risida kelishib oldilar. Yurtimiz hayotining turli jabhalariga oid o'zgarish va yangiliklar xorijiy ommaviy axborot vositalarining doimiy e'tiborida bo'lib turibdi. Hozir ularning ba'zilarini nomlarini qayd etib o'tamiz.
Kuvaytning Times Kuvayt gazetasi va Kuvayt Press elektron nashri, Britaniyaning London Post yangiliklari portali, Germaniyaning NTV media konserni veb-sayti, Rossiyaning Argumenti nedeli nashri va Karavan Info axborot agentligi, Malayziyaning OIC Today jurnali, Qirg'izistonning Alliance Press axborot tahlil agentligi va Vecherniy Bishkek noshirlik uyi portali hamda Saudiya Arabistonining An-Nahr nashri shular jumlasidandir. Ushbu hafta yana ikkita tadbirni o'zida jamladi. Ya'ni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Ar-Riyod va Bakuda bo'ldi, nufuzli tadbirlarda ishtirok etdi. Xorijiy ekspertlar diqqati esa davlatimiz rahbari tomonidan bildirilgan tashabbuslarga qaratildi. Ulardan ba'zilarini keltirib o'tamiz. Jumladan Pokistonning umumiy kelajak jamiyati tahlil markazi ijrochi direktori Xolid Taymur Akram Dunyo axborot agentligi uchun intervyusida O'zbekiston prezidentining 11 noyabr kuni Ar-Riyod shahrida bo'lib o'tgan navbatdan tashqari Arab-Islom sammitidagi ishtiroki haqidagi fikr-mulohazalarini bayon qildi. O'zbekiston yetakchisi o'zini uzoqni ko'ra oladigan, yaqin sharqda barqarorlik va tinchlik muhimligini yaqqol tushunadigan rahbar sifatida namoyon etdi. Rasmiy Toshkentning mojaroning keskinligini yumshatish va Falastin-Isroil muammosiga diplomatik yechim izlash borasidagi prinsipial yondashuvi yuksak bahoga loyiqdir. Bundan tashqari, Misrning Xivor siyosiy va axborot tadqiqotlari markazi direktori Ahmad Tohir o'z intervyusida O'zbekiston prezidentining Bakuda bo'lib o'tgan Birlashgan Millatlar tashkilotining iqlim o'zgarishi bo'yicha konferensiyasidagi ishtiroki haqidagi fikrlarini bildirdi. Sammit doirasida O'zbekiston yetakchisi tomonidan ilgari surilgan tashabbuslarni yuqori baholayman. Xususan, rivojlanayotgan mamlakatlar duch kelayotgan iqlim xatarlarini tanqidiy tahlil va moliyaviy baholash uchun yetakchi davlatlar ko'p tomonlama institutlar va konvensiyalarning texnik va moliyaviy ko'magini kengaytirish maqsadida iqlim tufayli yo'qotish va zararlarni baholash bo'yicha xalqaro markaz ta'sis etish taklifi tahsinga sazovordir, deya ta'kidladi u. Bu bizning mazkur haftadagi so'nggi xabarimiz edi. Kelgusi dasturlarimiz orqali uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.